to'yxonalarda kelin bilan kuyov endi o'tirinadigan paytda qizuv joyida svet o'chib qolardi. Endi unaqa muammo bo'lmaydi. 5 sekunddan keyin yana qaytib svet yonishi mumkin. Qanday qilib deysizlarmi? Mana shu generatorlardan bitta olib qo'yadigan bo'lsanglar, bog'cha, maktab, mehmonxona, restoran, xullas ishxonalar bo'ladimi, farqi yo'q. Mana shu generatorlardan foydalansanglar, umuman qish bo'ladimi, yoz bo'ladimi, svetdan sizlarda muammo bo'lmaydi. 1 kilovatdan 1000 kilovatgacha generatorlarimiz bor, eng arzon narxlardan sizlar uchun. To'y o'rtasida kelin bilan kuyov kayfiyati buzilmaydi svet muammosini deb. Generator bo'ladigan bo'lsa, bo'lganda bizda svet o'chib qolardi, generator yo'q edi. 1.5 soatdan keyin 1 kelardi yana o'chib qolardi. Shunaqa muammolar bo'lmaydi agar generator to'yxonada bo'ladigan bo'lsa. To'yxona bo'ladimi? Mehmonxona bo'ladimi? Xususiy klinikalar hozir kerak ularga juda ham. Maktablar, bog'chalar xususiy. Farqi yo'q, hammasiga borib ustunlikka berishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasining barcha tuman shaharlariga borib bera olamiz. Bepul dastlabki xizmatni bepul o'rnatib beramiz. Dizel moyini qarab yursanglar bo'ldi. 1 yil ichida navbodi buzilib qoladigan bo'lsa, guruhga boradi, remont qilamiz, qaytib kelamiz. Generatorlarni eng arzon narxda qilib beramiz. 1 kilovatdan 1000 kilovatgacha generatorlarimiz bor, eng sifatlisi.